Dasturimiz davom etadi. Noqonuniy ish keltirar tashvish. Buni ko'pchilik fuqarolar bilsa-da, o'zlarining qing'ir ishlarini yashirish uchun turli nopok yo'llar orqali chora topishga harakat qilishadi. Qoida buzarliklari fosh bo'lganidan keyin esa ko'r-ko'rona pushaymondan foyda yo'qligini anglashmaydi. Buxoro viloyatida o'z qoida buzarligini berkitishga uringan uddaburon haydovchi qo'lga olindi. Hozir shu haqda. Har bir avtomashinaning davlat raqam belgisi bu uning haydovchisi haqida ma'lumot beruvchi muhim belgilardandir. Uni soxtalashtirish esa qonunga xilof hisoblanadi. Buxoroda o'z avtomobilining davlat raqam belgisini soxtalashtirib yurgan haydovchi qo'lga olindi. İnsoniyatning bugungacha qilgan ixtirolari tabiiyki hayotimizni yaxshilash, og'irimizni yengil qilishga xizmat qilib kelmoqda. Yaxshilikka xizmat qilayotgan ixtiro bu yaxshi albatta, ammo ayrim ixtirolar kishi aqlini shoshiradi. Ayniqsa ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi uddaburon haydovchilar tomonidan qoidabuzarlikni yashirish uchun o'ylab topilayotgan yangi innovatsiyalar uncha-muncha aqlining xayoliga kelmasa kerak. Buxoro viloyatida ham ana shunday ixtirochi haydovchilar aniqlandi. Buxoro shahrida yashovchi mana bu Cobalt egasi o'z aqlini foydali ishga sarflash o'rniga yo'llarda o'rnatilgan radarlarni chalg'itish uchun davlat raqamini yashirishning o'ziga xos uslubini o'ylab topishga qaratdi. Ammo u sergak inspektorlar nigohidan uzoq yashirina olmasligini unutib qo'ydi. Davlat raqam belgisini bir ishora bilan teskariga o'girib yashirib olishni o'ylab topgan haydovchi endi qilgan noo'rin ixtirosi uchun jazoga tortiladigan bo'ldi. G'ijduvonlik shovvoz haydovchi ham qoidabuzarliklari qayd etilmasligi uchun yaxshigina ter to'kkan ko'rinadi. U o'zining Lacetti avtomashinasi salonida davlat raqam belgisini o'zgartirib olish uchun qo'shimcha harflar olib yurgani ma'lum bo'ldi. Amaldagi yo'l harakati qoidalariga ko'ra davlat raqam belgisini yashirish yoki uni tusini o'zgartirish belgilangan tartibda javobgarlikka sabab bo'ladi. Ammo ba'zi bir haydovchilarimiz ushbu holatni bila turib transport vositalarini davlat raqam belgilarini o'zgacha moslamalar asosida yashirishga yoki boshqa bir davlat raqam belgilarini qirqgan holatda raqamlarini yoki harflarini o'zgartirib harakatlanib yurish holatlarini kuzatamiz. Barcha haydovchilardan ushbu holatlar yagona avtomatlashtirilgan tizim orqali albatta aniqlanishini va yakunda jazo muqarrarligini eslatib o'tamiz. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.